Olda bol, çolda bol. Philadelphia'da bolsan, afan 106.5 tolkanıda bol. Дорогие радиослушатели, сегодня у нас особый гость. На протяжении ряда лет вы слышите его голос в наших джинглах. Пришло время поговорить и с ним. Преподаватель Международного университета туризма и культурного наследия «Шелковый путь» Одульжон Бойназаров у нас сегодня в гостях. Мухтарам Сармон радио мухлислары, бүгін мехмонымыз, Харгенбей Озгече, Катор, иллар давамыды дастырымызда, оның ауызыны ештасыз, бүгін bu insanla suhbat vakti geldi. İpek Yolu Halkaro Turizm ve Madani Meros Üniversitesi damlası Odiljon Boynazarov bugün bizim mehmanımız. Hazır kuşunu ulaşka hareket kılamız. Odiljon, bizini işte yapsınız mı? İşte yapman. Assalamu aleyküm. Tak, tak namlogu buçu da. Man endi birinchi savolim nima shunaqa desa ham bo'ladi. Hozir umuman olganda O'zbekiston oliy o'quv yurtlarida domlasi dedim-da, domla deb murojaat qilishadimi, qanday murojaat qilishadi? Odiljon beramiz endi. Yo, men umuman so'ramoqchi edim. To agar shogirdimiz deb tanishtirilganda juda ham to'g'riroq, o'rinli bo'lar edi deb o'ylayman. Chunki Bahodir aka siz bilan ham, Sharaf Bahodir aka bilan ham ko'p yillar mobaynida yosh shogird sifatida ishladik, faoliyat yuritdik. Men o'zim mana shuni o'zi ham birozgina hayajon beryapti. Har ikkala ustoz bilan ham suhbat bo'lish va o'rtada bitta katta okean ikkita qit'ani masofani mana shunaqa chiroyli tarzda bog'lanib turilganligini o'zi ham hayajon beradi. Juda ham xursandman. Savolga Bahodir aka domla deyishmaydi. Shaxsan meni o'quvchilarim, ya'ni talabalarim doktor Odil deb murojaat qilishadi yoki Odil aka deyishadi. Men o'zim o'qiraman. Odil aka deb qo'ya qolinglar, iltimos. Domla demanglar. Domla o'sha masjiddagi domlalar yoki bir nima deydi, tanam yo'q, moyilliki ko'proq deb tuyulib ketadi gohida. Men o'zim shunday qabul qildim. Odiljon, endi bu siz o'zingiz telefoningizni ovozini o'chirasiz. Men telefon ovozimni o'chirganman. Odiljon, bizani qiziqtirgan narsa turizm va madaniy meros universitetining asosiy maqsad vazifalari nimada? Asosiy maqsad vazifalari bundan 4 yil avval Shanghai hamkorlik tashkiloti Sindao'da bo'lib o'tgan, Xitoyda bo'lib o'tgan sammitida prezidentimiz Shavkat Miromanovich tomonidan Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan o'sha hamdo'stlik mamlakatlarini, qolaversa Shanghai hamkorlik tashkilotlari davlatlarini yoshlarini birlashtirish uchun xalqaro miqyosda yagona bir turizm sohasiga do'stlik rishtalarini bog'laydigan universitetga asos solinishi haqida ma'ruzalarida eslatib o'tilgan edi va aynan O'zbekistonga qaytib kelganliklaridan keyin o'sha yilini o'zida iyun oyida qaror berdilar va ushbu farmonga asosan universitetga asos solindi va mana shu 4 yil mobaynida mana joriy yilda birinchi qaldirg'ochlarimiz выпускник deyishadi. Первый ласточки. Уже бүгін uchirma bo'ldi va ularning har biri bugungi kunda turizmni yangi nima deydi, rejalar bilan o'sha xalqaro miqyosda standartlar bo'yicha ta'lim olgan, energiyaga pozitiv bir kayfiyatga boy yigit va qizlarimiz allaqachon ishga joylashib ulgurishdi. Mana shu narsani o'zi juda ham xursandchilik hammasi chunki bizda xorij tajribasi juda ham keng qo'llaniladi. Hatto birinchi bosqichda o'qiyotgan talabalarimizni deyarli 30 yoki 40 foizi ish bilan ta'minlangan, ishlashadi. Mehmonxonalarda, o'sha gastronomik manzillarda, restoranlarda, pavilyonlarda va o'sha nima deydi,
geolokatsiyalar bilan shug'ullanadigan avtoulovlarni manzillariga eltib qo'yish sohalari bo'yicha ishlashadi. Bu juda ham yaxshi. Ya'ni tajriba juda ham yaxshi yo'lga qo'yildi. Praktika, dars va praktika. Endi Odiljon, bitta narsaki, bugungi kunda turizm sohasi eshityapsizmi meni? Eshityapman, juda ham yaxshi eshityapman. Turizm eng katta muammolardan birida, masalan deylik, O'zbekiston uchun keyingi yillarda bu boradagi sohaga juda katta e'tibor berilyapti-da. Mana o'sha maxsus universitet tashkil qilindi, xalqaro miqyosda masalalar qo'yildi. Lekin bugun mana bu hozir chiqargan talabalaring, uchirma qilgan talabalaring orqali qaysidir bir natija darhol kutish mumkinmi? Hali yoki bu sohada hali kutilishi kerak bo'lgan 10 yillar bormi? Endi meni bu sohadagi tajribam o'zi juda ham qisqa muddat, chunki 3 yildan beri ishlayapman. Universitetda bundan avval ham ta'lim sohasida faoliyat yuritganman, tibbiyot institutida, Samarqand davlat universitetida va lekin xalqaro miqyosda, xalqaro o'sha so'zi bor universitetga, o'sha Smart Campusga ega bo'lgan Markaziy Osiyodagi yagona universitetga kelganimdan keyin o'zim o'sha Germaniyada yoki Turkiyada malaka oshirish jarayonida, o'quv jarayonlarida o'rgangan ko'p narsamni O'zbekistonda ham bo'lishini xohlagan bo'lardim. O'zim ham o'sha xorijlik o'qituvchilardan ko'p narsani, tajribalarni o'rganganman, lekin berishni juda ham orzu qilardim. Bu imkoniyat yaratdi. Bu yerga kelganimdan keyin endi aynan o'sha exact, ya'ni aynan javobga qaytadigan bo'lsak, savolga 10 yilliklar kerak bo'lmaydi deb o'ylayman. 21-chi asr har qalay bugungi yoshlar fan texnologiyalarni juda ham tez o'zlashtira olishadi. Turizm esa bu ata vliyani bu hodisa deb o'rgatamiz. Bu maxsus bir katta fan emas. Turizm bu hodisa. Bizni qon-qonimizga singib ketgan boshqa mamlakatlarni, o'sha western davlatlarini, east davlatlarini, sharq, g'arb o'rtasidagi davlatlarni ham ajratishi hojati yo'q. Chunki bolalikdan mehmon-mehmon o'ynaymiz, doktor-doktor o'ynaymiz, jo'ra-jo'ra o'ynaymiz. Bolalikdan bu narsaga tabiiylik bor bizda, ya'ni ko'nikma bor. Faqat uni ana endi bir shaklga solib, ma'lum bir jahon standartlari, milliy standartlar, o'sha etnosdan kelib chiqqan hodisalar va ularni sintezini texnologiyalar yordamida zamonaviylik ruhiyatida yetkazish va buning ichidagi muammolarni qayd qilib, muammolarni tezroq o'zlashtirish jarayoni talabalarda, umuman yoshlarda kreativlikni oshirishga qaratilgan. O'sha uchun biz ko'proq dars mobaynida motivatsiya berishga, haqiqatan ham voy mana ayniqsa pandemiya davrida ruhan hatto talabalarimizga ham ta'sir qildi. Voy ana gostinitsalar bo'm-bo'sh, ko'chalar bo'm-bo'sh, restoranlar bo'm-bo'sh. Biz ertaga diplomni olgandan keyin qayerga boramiz? Nima bo'ladi? Ya'ni tushkun kayfiyatga tushish holati sezildi. Bugungi o'qigan so'nggi yangiliklarimdan biri, masalan, so'nggi 3 oy ichida o'tgan yilgi aynan mana shu 3 oyga nisbatan taqqoslanganda statistik ma'lumot 3 barobarga xorijdan kelgan sayyohlar soni 3 barobarga oshgan O'zbekistonda. Odiljon, bitta narsa, statistik yaxshi fikr, lekin bitta narsa, turizm statistikani ham yaxshi ko'radi, lekin statistika ayrim holatlarda bizga ham qaysidir ma'noda ayrim hollarda chap beradi. Men bitta misol keltiraman. Mana Istanbulda bo'lgansiz, to'g'rimi yo'q Odiljon? Ha, bo'lgan. Mana kecha men bir blogerni, toshkentlik bir blogerni Istanbulda oddiy ko'z bilan
yaratırken bir filmini gördüm. 40 minutlik film ekan. İstanbul'da endi bilasiz juda katta turizm oqimi juda katta. Bilamaz mutaxassismas Sodirjon. Lekin bitta narsaki shu bir ko'zga ko'rinmas bir oddigina ko'chasi. U yerda na tarixiy obida bor, yana bir qanaqa bir tarixiy narsalar yo'q bir ko'chada bir İstanbul Türk kino ijodkorlari bilasiz. Chuqur degan bir serial yaratildi. Chuqurmi? Chuqur degan serial yaratgan ekan. Именно shu serial shu ko'chada olingan ekan. Ko'chada hech qanaqa bir manaman degan narsasi yo'q. Lekin shundan keyin shu ko'chaga kelish uchun 100 minglab turistlar oqimi paydo bo'libdi-da. Hech qayerdan bir paydo bo'lmagan joydan mana qarang, bitta bir element, ya'ni bu yerda video film olingan va shu video film serial orqali turistlar oqimi ko'payib ketgan. Men nima demoqchiman? Samarqandda ham mulaqqa joylar mingtalab topdi-da, faqat biz bilasizmi uni bir targ'ib qila olmayapmizmi yoki bir dasturni bir xorijga yetkazib bera olmayapmizmi? Nima deb o'ylaysiz Odiljon? Bu borada men o'zimni fanimdan kelib chiqib javob berishga harakat qilaman, chunki turizm sotsiologiyasi darsim. Bizda ko'plab teoriyalar o'rganiladi. Bugungi kunda siljish bor. Siljish yo'q emas O'zbekistonda. Aynan joriy yilni o'zida agar 24 mart sanasidan boshlab rasman O'zbekistonda turizm mavsumi eshiklari ochildi, turizm mavsumi ochildi deb e'lon qilinadigan bo'lsa, meni o'zim bir shu turizm sohasida dars berib kelayotgan o'qituvchi sifatida aytmoqchi bo'lardimki, O'zbekiston uchun mavsumni hojati yo'q. Ya'ni mavsumga ajratib, mana shu mavsumda turistlarni qabul qilamiz, mana bu mavsumda dam olamiz deyish o'zi noto'g'ri. Turizm sohasini o'zida. O'sha mavsum ochilgandan keyin 3 oyni ichida Samarqand viloyatini o'zida 52 ta yangi marshrut ochildi. Bu Navoiy viloyati bilan Samarqand viloyatini o'rtasida o'sha Moybuloq tog'liklari, ya'ni Qo'shrabot hududiga o'tib ketadigan tog'liklar hududida etnik qishloqlar yaratildi, turistik manzil. Qolaversa Urgut hududida ikkita turistik qishloq Ishtixon tumanida. Biz endi bugungi kunda sust ketyapmiz. Tan olishimiz kerak. Shu paytgacha endi mana shu yillar mobaynida O'zbekistonga kelayotgan xorijlik sayyohlarni tashrifi bir sutka deb berdi. Ya'ni bir sutka qoladi. Asosiy maqsad ham bugun tur operatorlarni oldida, murabbiy ustozlarni oldida, ishchi servis xizmatini ko'rsatayotgan har bir xodimni oldidagi vazifa turistni jalb qilish. Endi bu yerda bitta katta muammo bor. Muammo shundan iboratki, biz faqat kelayotgan xorijlik turistlarga, umuman mahalliy sayyohlarga ham Farg'onadan keladimi, Qo'qondan keladimi, asosan Samarqandga vodiydan juda ham ko'plab mehmon tashrif buyurdi. Biz tarixiy manzillarni ko'rsatamiz. Mana Registon, mana Sherdor, mana Ulug'bek, ana u yog'iga borsangiz Siyob bozori, Siyob bozorining yonida Bibi xonim, ya'ni barmoq bilan sanaydigan ota bobolarimizdan qolib ketgan, ayniqsa o'sha Temuriylar davri uyg'onish renessansiga oid bo'lgan asori atiqalar, tarix bugun haqida kam gapiramiz. Bu bizning eng katta muammomiz. Bugunni haqidagi ma'lumotlarni esa yetkazib berish juda ham sust ahvolda. Hozir mana talabalarimizga o'sha narsani beryapmiz. Birgina birozgina ko'p gapirib yuborayotganim uchun uzr so'rayman. Birgina Imom al-Buxoriy juda katta qurilish ishlari olib borilyapti hozir. U rekonstruksiya, u qilinayotgan amalga oshirilayotgan qurilish obodonlashtirish ishlari juda ham chiroyli, a'lo darajada bajarilyapti. Bir necha marta borib, o'zim ham o'sha darsni effekt, ya'ni chiroyli o'tish uchun ham talabalarimiz bilan borib keldik.
remontlarni darajasida qanaqa ta'mir bo'lyapti, ta'mirlashda nimalarga e'tibor berilyapti, o'shani ham o'rganib keldik. Ya'ni biz Ismoil al-Buxoriy Buxoroda tug'ilgan, mana shu yili shunaqa bo'lgan, ko'zi ojiz bo'lgan, onasi duo qilgan, ko'zi ochilgan, keyin o'sha yerda borgan, kelgan ta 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 deb. Ya'ni internetda bor, kitobda bor, hamma joyda bor, dostupniy informatsiyani aytamiz xolos. Agar uni Imom al-Buxoriyni masalan shaxsan meni o'zim Toj Mahalga qiyos qilaman. Toj Mahal bolaligimizdan buyuk bir muhabbatni ramzi bo'lib qoladi. Agar Imom al-Buxoriy va uning Robiyaga bo'lgan munosabati, Robiyani Ishtixon qurg'oniga kelib qolish qismati juda ham qisqa aytib ketayapman. Va aynan o'sha 54 yoshida imom darajasiga kelib, butun boshli islom olamining arablar bugungi kungacha Imom al-Buxoriy Alloh bergan mo'jiza deyishi. O'sha mo'jiza inson taqdir taqozosi bilan Buxorodan chiqdi-yu, nima uchun Samarqandga qarab yo'l oldi degan savol. Nima uchun yana iziga qaytib kelmadi agar birozgina xafa bo'lgan bo'lsa? O'sha zamon korchalonlarida. U Samarqandga keldi, uni Samarqandga o'sha bolalik xotirasi, o'sha muhabbat yetakladi. Ana bu 63 yoshiga kirib, Ishtixon qurg'oniga qarab ketish manzilinda xartangda jon uzildi. Biz yoshlarimizga, farzandlarimizga bugun o'sha buyuk bir qismat, buyuk bir muhabbat, buyuk bir sevgi vatanga, Allohga, bandasiga berilgan va'da haqida, va'daga vafo haqida aytib bersak, Imom al-Buxoriyni ziyorati va ziyorat qiluvchilarni sevgisiga erishamiz. Bizning asosiy maqsadimiz bizni shunchaki internetdagi ma'lumotlar bilan tanishtirish emas. Internetda yo'q narsalarni ularga ko'proq berish, qiziqtirish va sevdirish. Sevib qolsin bu manzil. Oddiygina Registon xohlagan mehmonimiz kelsin, biz Registonga olib boramiz. Registon jemchujina нашего города. Jemchujina ta'rifi beriladi. Moviy gumbaz Samarqandni simvol simbolikasi darajasiga olib keldik. Xarasho. Lekin uning falsafasini ochiqlab bermasak, nima uchun muazzin chiqargan zinalar bunchalik baland, nima uchun har bir hujraning eshigi bunchalik kichkina? Ha, javob beriladi, ichkarida domilla o'tirgan ustozga bo'lgan muhabbat shogirdlarni egilishga majbur qilgan. Ikkinchi falsafachi. Chunki madrasada ta'lim olish imkoniyati o'sha 16-chi asrda ham, 15-chi asrda ham, 17-chi asrda ham puli bor odamning farzandigagina nasib qilgan. Buni tan olishimiz kerak, tarixiy faktlar shuni ko'rsatadi. Ya'ni kambag'alni bolasi Ulug'bek madrasasida saboq ola olmagan. Istaysizmi, yo'qmi, ana o'sha talabada kibr paydo bo'lgan. Men madrasa oliygohning ilmi talibiman. Sen qishloqvachchasan deb o'zining tengdoshlariga past nazar bilan qarash boshlangan. O'sha narsani islomiy odob bilan har kuni egilib kirasan o'qiydigan joyingga. Har kuni boshing egiladi, bolam. Sen boyni bolasi bo'lsang ham, ming olim bo'lsang ham boshing egiladi degan ta'limotni bergan Registonni har bir hujrasidagi eshiklar o'sha uchun ham kichkina. Bu falsafani bugun xorijlik o'sha do'stimizga aytib bersak, vallohi olam, bu go'zal nima deydi, falsafadan mamnun bo'ladi, sevgisi o'zgacha bo'ladi. Ota-bobolaring juda kreativ ekan, juda ham dono ekan. Bu falsafadan biz ham o'rnak oldik deydi. Muazzinni chiqadigan zinasi juda baland, juda noqulay, chiqib ko'rsangiz belingiz, oyog'ingiz og'ib qoladi. Bittigina nojiya harakat sizni yiqitadi. Bu o'sha 9-chi asrda keng rivojlangan bizni ta'limotimizni islom olamining eng katta ta'limotini bittasi, ya'ni yuqoriga chiqish mashaqqat, uni sen bilishing kerak. Kichkinagina xato seni bir zumda pastga qulatadi. Odiljon, bitta narsaki, mana shu hozir aytayotgan kuyunib, yonib aytadigan fikrlaringizda bitta narsa yotibdi. Bugun bizda o'sha tarixni
ştamp asosida emas. Uni qaysidir ma'noda falsafasini mana hozirdan aytib o'tgan yo'nalishlar bo'yicha tushuntirib beradigan git tarjimonlar tajribasi yetishmaydi va aynan mana sizlar qilayotgan universitetning asosiy vazifasi ham mani nazarimda ana shunday git tarjimonlarni yetkazib berish. Rahmat bo'ldi aka. Odiljon, radio tinglovchilarimizdan savollar tushyapti. Endi bilmadim o'sha sohadagi oliy o'quv yurtida ishlayotgan bo'lsangiz, balkim boshqa umuman turizm sohasida bo'layotgan ishlardan xabaringiz bo'lsa kerak. Meri Bazaro so'rayaptilar. Turizmni rivojlantirish uchun qanday reklama ishlari olib borilyapti? Shu O'zbekistonda PR masalasi. PR masalasi. İkincisi, talabalarınızı chet elga malaka oshirishga yuboryapsizlarmi? Shunaqa bormi sizlarda shunaqa? Albatta ha, berilgan savoldan juda ham xursand bo'ldim. Qadirdon opamizdan kelgan savol. Mehribon opa, juda ham xursandman. Rahmat berilgan savoldan va javobim quyidagicha bo'ladi. Imkon darajasida qisqaroq gapirishga harakat qilaman. Baribir o'zlashtirib o'rganib qolman. Domla sizda, domla. Bir qarar gapirmasam bo'lmaydiganga o'xshab ko'rinib qolyapti. O'sha uchun har ikkala Bahodir akaga iltimos qilaman, reglamentdan oshib ketsam, stop deyishingiz mumkin. Har bir savolga 3 daqiqa, 2 yarim daqiqa javob. Xo'pmi, kelishib olamiz. Xo'p bo'ladi. Demak, qisqa javob berishga harakat qilaman. PR bilan shug'ullanadigan maxsus bo'linmalar tashkil qilingan. Bu har bir viloyatni o'sha turizm vazirligini har bir viloyatda maxsus shtatlari ochilgan. Buni xabardor sizlar ham xabardorsizlar. Ya'ni viloyat hokimlarini turizm masalalari bo'yicha maslahatchilari bor, muavinlari, o'rinbosarlari. Bizda Samarqandda Rustamjon Qobilov, Rustamjon Qobilovni qo'l ostida faoliyat yuritayotgan kattagina jamoa vakillarining ichida PR bilan shug'ullanadigan maxsus guruh bor. Bu guruhlar blogerlar bilan, xalqaro blogerlar bilan, Turizm vazirligi va O'zbekiston hukumati tomonidan Angliyada, Amerikada, Izroilda, umuman hatto Turkiyada va yana Moskva shahrida, Rossiyada turizm elchilari bor. Turizm elchilari bilan doimiy hamkorlikni yo'lga qo'yishgan va doimiy tarzda ular o'sha PR jarayonini olib borishgan. Qolaversa, bizni o'zimiz ham talabalarimizga doimiy tarzda maxsus darsliklarimizda o'sha PRni qanday amalga oshiradi. Oddiy xatti-harakatlar, oddiygina o'sha masalan intercultural cross-cultural communication fanini o'zida gestures, body movements, postures, eye contact hammasi haqida ma'lumotlarga ya'ni tushuntirishlar praktik jarayonlarda kechadi. Bizni xatti-harakatlarimiz, imo-ishoralarimiz o'sha o'zbekona brandni yaratishda ko'mak beramiz. Ma'lum darajada bu reaksiya zanjiri boshlanib ketdi. Mana shu yilni o'zida masalan Registon majmuasidan tinimsiz qo'ng'iroq bo'ldi. Iltimos talabalaringni jo'natinglar, ingliz tilida, rus tilida, xitoy tilida git tarjimonlar juda ham kerak deydi. Talabalarimizni jo'natdik. Pulishingizlar bolalar boringlar, ishga qabul qilishadi dedik va feedback so'raysiz-u. Jo'natgandan keyin qanaqa talabalardan rozimisizlar? O'sha mehmonlarga yaxshi xizmat ko'rsatishyaptimi? Va o'sha talabalarga yana vazifa beramiz. Kichkinagina video dars uchun kundalik ish faoliyatidan videolarni to'plab bizga atchotmay tana berishadi. Hisobot olib kelishadi va baho olishadi buning uchun. Va o'sha Registon majmuasidagilar gaplashganimizda, suhbatdosh bo'lishganimizda talabalarimizda juda ham mamnun. Talabalaring juda ham energik, juda ham qiziquvchan. Ayrim endi bu diskriminatsiyaga yuymaslik kerak-ku. Yosh katta, o'sha kerak bo'lsa sobiq SSR paytidan beri Registon maydonini meniki deb olgan yoshi ulug' git tarjimonlardan ko'ra yaxshi samara beryapti. Juda ham yaxshi ma'lumotlar berishyapti. Rahmat sizlarga degan javobni oldik, xursand bo'ldik.
xorijda talabalarimiz malakasini oshirish jarayoniga to'xtaladigan bo'lsak, ayni vaqtda Summer School boshlandi. Biz Turkiyani 3ta firmasi bilan yanvar oyidan, ya'ni yangi 2022-yilni kutib olgandan hamkorlikni boshlagan edik. Ular kelishdi, talabalarimizga dars o'tishdi. Darsdan keyin o'sha so'nggi imtihonlarda chiroyli, yaxshi, samarali, ijobiy baholar olgan talabalarimizni rejaga ko'ra 130 ta talaba bo'lishi kerak edi. Ma'lum bir o'sha moliyaviy deymizmi yoki yana boshqa sabablarga ko'ra mezbon davlat, ya'ni Turkiya hukumatini talabiga binoan 30 ga yaqin talabamiz bugungi kunda Antaliyadagi eng yaxshi 5 yulduzli mehmonxonalarda ham praktika jarayonini, ish jarayonini o'tishyapti, ham plus oylik, ya'ni ish ishlab o'zlariga pul topishyapti. Ular oktyabr oyigacha 6 oy mobaynida, may oyidan oktyabrgacha o'sha yerda bo'lishadi. Va o'rganganlarini kelishadi. Hozir har oy ular bizga atchot jo'natishadi. Video material tarzida biz mana shunaqa turk domlalari baho qo'yib, mana shu o'quvchingiz juda ham yaxshi, mana shu sohada oshpazlik sohasida yoki restoran servisida yoki mehmonxona ishida yaxshi tajriba oshiryapti, rahmat degan domlalardan javoblarni olib turibmiz. Fransiyaga borib kelishdi, Germaniyaga borib kelishdi va hozir 20 kunlik Germaniyada birinchi kurs va ikkinchi kurs talabalarimizdan 6tasi o'sha tajriba almashuv kurslarida ham ish ham dam olish sayohatida yaqinda qaytib kelishadi. Bu juda xayrli ish. Mana yana Bahodir aka maraman. Men shunda eslatib o'tmoqchi edim, bizning mehmonimiz Samarqanddagi İpak Yo'li xalqaro turizm va madaniy meros universitetining o'qituvchisi Odiljon Boynazarov. Дорогие друзья, хочу напомнить, что у нас в гостях преподаватель Международного университета туризма и культурного наследия Шёлковый путь. Он, я так понял, организован под эгидой Шанхайской организации сотрудничества. Находится он в Самарканде, в Узбекистане. Одильжон Бойназаров у нас в гостях. Одильжон, слышите? Да, я вот почему-то думал, что это университет туризма, как бы туризма или менеджмента в туризме, управления в туризме. Вот он, оказывается, называется культурное наследие. А что с культурным наследием? Как вы его... вообще, что имеется в виду университет культурного наследия, как бы у вас есть особые дисциплины или есть факультет, как бы вот вы сейчас рассказали о том, что ваши студенты, ну, благодаря тому, что у вас такой смарт-кампус, у вас новые технологии преподавания, наверное, и методики новые, да, они у вас намного продвинутые ребята по сравнению с теми, ну, которые, скажем так, обычными люди, не про обычными специалистами, которые работают в этой сфере, да, условно. А что культурное наследие? Вот. Почему университет так называется на самом деле? Слово культурное наследие было добавлено в начале этого года, февраль месяце, по приказу keling o'zbek tiliga o'tib ketay. Ta'lim vazirligi, qolaversa turizm vazirligi, vazirlar mahkamasi qarori bilan turizm universitetiga, xalqaro turizm universitetiga madaniy meros jumlasi ham qo'shildi. Bunga asos bor edi. Chunki so'nggi paytlarda ko'plab blogerlar tomonidan, ko'plab ijtimoiy tarmoqlarda o'zlaringizni ham o'sha Amerikada bo'lsangizda matbuot juda ham bizdan ham ko'ra ko'proq yetib boradi. Salbiy, ya'ni hodisalar sodir bo'ldi. Madaniy meros obyektlarini asrab-avaylashga Buxorodagi hodisa, Xorazmdagi hodisa, Farg'onadagi ayrim hodisalar, ya'ni asrlar mobaynida ko'z qorachig'iday asarib kelingan UNESCO'ni o'sha jahon
madaniy merosi ro'yxatiga kiritilgan tarixiy obyektlarda ayrim rahbarlarning xatoligi yuzasidan, ayrim xususiy sektor sohiblarini rivojlantirish, o'zicha rekonstruksiya qilish, mana bu eski bino chirib ketibdi, olib tashlab betondan qilamiz degan o'zboshimcha fikrlari paydo bo'lib, buzilish holatlari bo'ldi, buzib tashlash holatlari bo'ldi. Bu esa global bir o'rtalikka muammo savolni olib chiqdi. Buni asrash bo'yicha biron bir organizatsiya bormi O'zbekistonda yoki kelajakda asrab qolish uchun shug'ullanadigan, uni restavratsiyasi bilan, uni doimiy o'sha iqlim eroziyalardan saqlash uchun bizda mutaxassis yetishtirib beradigan dargoh bormi? Oliygohlarda yo'q. Turizm universiteti bor ekan, keling o'shanga bu yo'nalishni qo'shamiz, chunki kerak deyilgan vazifa berildi. Bu sharaf edi. Va o'shandan keyin mana joriy o'quv yilidan boshlab magistraturada ham, bakalavrda ham restavratsiya jarayonlarini o'rganish, madaniy meros obyektlarini asrash yo'nalishi ochildi. Va professor Joseph Hoffman bizda o'quv ishlari bo'yicha prorektor, u kishini o'zlari dars beradi. Bugungi kunda Koch universitetini doktoranti hisoblangan, asli Erondan O'zbekistonga taklif qilingan olima Mariya Dagnenchi dars berib kelyapti. Aynan mana shu yo'nalishda Fransiyadan kelgan Sarbon universitetini bitiruvchisi, juda ham tajribali yosh do'stimiz allaqachon, chunki mana ikkinchi yil birga ishlash, bitta kabinetda birga o'tiramiz. Darish Riyazi bilan birgalikda mana shu yo'nalish ochilib, talabalarga juda ham chiroyli tarzda dars berib keldi. Odiljon, ertaga ular bitirib, demak, o'sha obyektlar asrash bo'yicha shug'ullanishadi. Odiljon, juda to'liq universitet haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Biz juda xursandmiz. Lekin bitta narsa borki, albatta bu qilingan xayrli ish albatta o'zining natijasini berishi kerak. Endi rasmiy domla Odiljondan oddiy ijodkor Odiljonga tushamiz. Oddiy chunki men esimda bor, men hozir yo'lma-yo'l dasturga kelayotganimizda Bahodir aka bilan birga keldik. Men endi bilamiz-da bugun kim bilan suhbatlashamiz. Men aytdim, Odiljonni kelishi dedim. Men hali esimda bobolari, menimcha o'tdilar-a bobo, borlami yo'q? Yo'q. Alloh umrlarini ziyorat ziyoda qilsinlar. 96 yoshida hoji otamiz borlar, hayotlar. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Esimda bor shu bobolari qo'lidan yetaklab STV'ga, ya'ni STV chegarada kompaniyasiga olib keluvdilar Odiljonni. Shu yigit ijodkor, shu sherda tetapoya bo'lsin deb olib keluvdilar-da, eslaman. Esingizdami shu? Esimda. O'shandan beri Odiljon o'sha yerda rivojlandi, ijodkor bo'ldi. Asosan radio, keyin televideniyaga. Endi albatta boya aytganingizdek, yoningizdagi tajribali insonlar yordamida bu ijodlar bo'ldi. Bugun mana men yana bir xayrli yaxshi gapni eshitdik. Bahodir aka bilan biz xursand bo'ldik. Nimaga xursand bo'lamiz? Chunki bilasizlarmi, STV bizni tetapoyamizda, mana o'sha Firdavs aka boshlagan paytda hech narsa yo'qligida Bahodir aka yonlarida edi. Ozod Solih mana bugun Amerika yonlarida edi. Mehribon yonlarida edi. Man yonlarida edik. Eleonora, Saodat va shular yonida bo'lib STV'da kichkinagina bir muvaffaqiyatdan quvonamiz. Nimadan bugun quvondim? Chunki mana hali STV radiosi, mayli televideniya bugun kunda yopilgan ma'lum bir sabablarga, lekin STV radiosi bugun faoliyatini davom ettirayotganligidan xursandmiz. Unda baho nimani Odiljonni xabarlarda o'qiyotganligidan xursandchiligimiz bugun ko'nglimizda yo'q. Shu uchun Odiljon, men ijodiy ishlarga muvaffaqiyat tilayman. Endi bitta narsa, siz ijodkorsiz do'stim. Yaxshi she'rlar o'qiysiz, xalq xizmatida bo'lasiz. Keling bugun o'sha mana shuncha gaplardan keyin bitta chiroyli o'zingiz sevgan bir
Yeringizden bir namuna okup verin. Oldundan aytış kerak edi. Lirik, lirik tikiniş bu ketdi yo. Adilja marama. O eslab olishim kerak Bahodir aka. Hayot haqidami, oila haqidami, nima haqida to'rtlikmi u chiroyli bilamiz xalq xizmatida sizlar tayyor turasizlar. Shunday zavodit qilsa shunday boshlab ketasizlar. Bilmadim. Nahotki odamlar. Keling, eng xuddi sizlarga yaxshi ko'radigan, hurmat qiladigan akam bor. Samarqandlik ijodkor akamiz Nodir Jonzoq. Yaqinginada endi meni bolalikdan ijodga qiziqtirgan odamlardan biri ham Nodir ekan o'zi bo'ladi chunki 8-chi sinfimdan Samarqand Davlat Universitetida Shalola ijodkor yoshlar klubi bo'lardi. O'shanga kelib taklif qilib bizani yozganimiz endi she'r emas edi-yu, she'r haqida va she'rga muhabbat bo'lgan odam o'sha kishining ijodidan harakat qilaman. Aya, aya jonim, mehribon aya. Ayting, yuribsizmi? Masrur, salomat. O'zingizni asrang. Men uchun ayang, siz borsiz, meni tark aylamas omad. Mehringiz tuyaman har bir qarichda. Olisdan sezaman doingiz pishin. Sizdan nur tashiydi 100,000 farishta. Mening yo'llarimni yoritmoq uchun. O'ylamang. Tetikman. Ishim joyida. Ko'ksimda orzular yotibdi chaqnab. Zuvalam pishganman oyning loyidan. Gohida mehrga qolsam-da chaqnab. Olamga muhabbat purkagim kelar. Sevgiga g'arq bo'lsin deyman ona yer. Qalbimni parilar qo'lma-qo'l etar. Tunlari uxlolmay yozar ekanman she'r. To'g'ri. Siqilaman. Siqilaman ba'zan. Ey nima naf? Kimga kerak deyman? Qo'yma baytlarim. Shoirlik men uchun edi-ku sharaf yoningizda o'ynab yurgan paytlarim. Sizday silamadi boshimni hayot. Qozonda qovrildim, qaynadim, pishdim va bugun o'zimga qarasam hayhot, nigohim begona odamga tushdi. O menga o'zicha beradi tanbih, og'amday tutkilab yo'liga solar, bolangga osh bo'lmas qofiya, tashbih, nima kerak senga quruq qavqona? Odamday yashayin. Yasha shu xandon, axir yo'q emas-ku senda layoqat, qadringa yetishmas kuysang-da chandon, uy qur, mashina ol, qilgin sayohat. Unga jim boqaman, qilmasman ta'na. Uni tushunaman, o'zicha haqdir, lekin nima qilay? Ayajon, yana meni olovlarga yo'llasa taqdir. Bilaman, siz uchun so'zlarim chigal, behuda o'yinga o'xshaydi balki. Go'yoki kirvolib g'ilof ichiga koinot shu deya etarman talqin. Ungacha chidangsiz. Qalbimda chekka to'lgan qishloq, qonimday gupirib loyqa ariqlar, men kirib boraman toychoqday kishnab. Tuzg'ib ketar barcha alam og'riqlar. Ungacha chidangsiz, charchamang aya, masrur bo'ling doim. Bo'ling salomat, o'zingizni asrang, men uchun asrang, siz borsiz, meni tark aylamas omad. Salomat bo'ling Odiljon, hurmatli radio tinglovchilar, bizning suhbatdoshimiz, men uchun shaxsan men uchun ijodkor ukamiz Odiljon Boynazarov bo'ldi. Rasmiy ma'noda aytilganda Turizm va madaniy meros universitetining bugungi kundagi o'qituvchisi Odiljon Boynazarov. Rahmat do'stim. Odiljon sizga katta rahmat. Juda xursand bo'ldik. Sizni ko'rganimizdan uzoqdan bo'lsa ham, boyna aytganingiz o'rtada ummon bor, lekin mana hozirgi zamon sizlarga o'xshagan yigitlarni ko'rish, ularni suhbatini olish juda har tomonlama foydali deb o'ylayman. Ishlaringizga rivoj. Bironta proyekt qilasiz, kelib mana bizlarni Filadelfiyada ham mana shu yerda juda ko'p
O'zbekistonga turist bo'lib boraman degan insonlar yuribdi, o'shularga ham bir yo'l yo'riq ko'rsatasiz degan niyatdaman. İnşallah, inşallah bunday imkoniyat berilsa albatta unumli foydalanamiz. Bahodir aka, Qudratovni ham, Bahodir aka Sharapovni ham xabarlari bor. O'sha musiqiy meros degan kitobimiz chop qilindi. Uni biz Amerikadagi New York'taki dostlarımızga ulaştık. İnşallah sizlerin ham şahsen kollarınızga beriş ve bana şu proyekt loyiha doirasida o'sha Shashmaqom Samarqandda san'atni rivojlanish tarixi va endi bilmadim pandemiya tufayli to'xtab qolgan edi, balki hozir yana bo'lyapti. Ha, siz Nektalov proyektini aytyapsizda? Ha, ha, Nektalov, janob Nektalov proyekt haqida so'z boryapti. Agar bu proyekt amalga oshsa, inshaalloh yuzma-yuz ko'rishib, barcha o'sha qadrdonlarni bag'rimizga bosib, yurakdan abdushi deyishadi-yu, shunaqa suhbatdosh bo'lish nasib aylasin. Tinglovchilarimizga ham, bizni uzoqdan kuzatganlari uchun ham, vaqt ajratganlari uchun ham Alloh razı bo'lishsin ulardan. Rahmat, minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizlarga cheksiz rahmat. Ustozlardan juda minnatdormiz. Borlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Дорогие друзья, у нас в гостях был преподаватель Международного университета туризма и культурного наследия «Шелковый путь» Одильжон Бойназаров, которого вы каждый день слышите, его голос, прекрасный его голос, его волшебный голос нашего джингла. Спасибо большое. Рахмат. Будьте здоровы. Спасибо. До встречи, говорим. Спасибо. До встречи. Olda bol, cholda bol. Philadelphia'da bo'lsang, FM 106.5 to'lqinida bo'l.